Ha? Mana, ko'rdingmi, bolani shamollatib kelgansan. Man senga aytdim, shu oyinikiga olib borma, olib borma dedim. Dadasi, o'g'limiz soppa sog', shunchaki narsa yeganiga tiqildi, xolos. Bo'ldi, bolam. Dadasi. Dadasi, yotavermasdan turing, boring, bolaga dori olib keling. Ana, isitmalayapti. Oyjonnikiga olib bormang. Keyingi safar olib borasiz, havolar isiganda desam, yo'q dedingiz, olib ketdingiz. Ana, endi bola kasal. Turing, boring, dori olib keling. Yo, baraka topib ko'r. O'g'limni immuniteti zo'r. Chiniqadi, hech narsa qilmaydi. Yutaladi, yutaladi, o'tib ketadi. Nima? Chiniqadi? Ungacha chiniqishigacha kutib o'tiramizmi? Turing, boring, dori olib keling. Baraka topib ko'r, hech narsa qilmaydi. Bola o'ynab o'ynab yaxshi bo'ldi. Hozir nima qilay shu gapingiz uchun, ha? E, sen jinnimisan? E, bo'ldi, e, mana telefonni o'chirib, hozir borib kelaman. Qanaqa dori olish kerak edi?